Kutmagan mı deyin? Ha. Meni kutish shart emas. Meni chorlash ham shart emas. Men har doim har nafasingizni siz bilanman. O'zimni tanishtirishga menimcha hojat bo'lmasa kerak. Ha, men iblisman. Men Alloh yaratgan mavjudotlar orasida eng buyuki, eng go'zali, eng mukammali edim. Men Allohga minglab yillar davomida ibodat qilib keldim. Jinlar orasida aziz bo'lishni istadim. Aziz bo'ldim. Men osmonga farishtalar qatorida bo'lishni istadim. Farishtalar qatoriga ko'tarildim. Men chiroyli husn istadim. Unga ham ega bo'ldim. Mening husnim shu qadar chiroyli ediki, quyoshning nurini nurim ila to'sa olardim. Men Allohning eng erkatoyi, eng itoatkor quli edim. Toki sizning otangiz yaratilmagunicha. Ha, men yerda xalifalikka da'vo qilmoqchi edim. Ammo sizning otangiz bariga nuqta qo'ydi. Barcha maqsadlarimni chippakka chiqardi. Men nafratlanaman. Sizdan ham, otangizdan ham. Otangizdan qanchalik nafratlansam, sizga bo'lgan nafratim undan-da ko'pdir. Chunki men olovdan yaratilganman. Odam esa oddiy bir tuproqdan, bir buyumga arzimaydigan tuproqdan yaratildi. Alloh esa arshdagi barcha yaratganlarga ta'zim qilishni buyurdi. Men ta'zim qilmadim. Men undan ustunman. Men undan ustunman. Har doim shunday bo'lganman. Men arshdagi birinchi gunohni qildim va natijada Allohga qarshi chiqqanim bois barcha qilgan amallarim yo'q bo'lib ketdi. Alloh meni qiyomatda do'zoxga tashlashga va'da berdi. Do'zoxda abadiy. Va men bunga javoban qasam ichdimki, barcha odam zurriyotlarini barchasini o'zim bilan do'zoxga olib ketaman. Bilasanmi nima uchun? Chunki sen men bilan mening azobimni baham ko'rishingni istayman. Aynan sening yaratilishing meni barcha orzu-umidlarimni, barcha shon-shuhratimni sarobga aylantirdi. Sen buning uchun javob berishing kerak. Men seni tug'ilganingdan toki o'lguningga qadar tark etmayman. Doim sen bilan birga bo'laman. Doim seni haq yo'ldan adashtirishga harakat qilaman. Seni yo'ldan urish uchun men turli xil makr-hiylalar, rejalarni o'ylab topaman. Bularning eng asosiysi qaysi biri bilasanmi? Manipulyatsiya, ya'ni boshqarish. To'g'ri, men senga ochiqdan-ochiq hech qanday bir zarar, zug'um yetkaza olmayman. Ko'zingga ko'rinmayman. Lekin men seni xayolingda suhbatlashaman. Men seni xayolingga kira olaman. Xayolda esa men istagan narsamni senga ko'rsatishim, istagan gapimni senga aytishim mumkin. Hayron bo'layapsanmi? Nima uchun iblis o'z rejalarini men bilan baham ko'rayapti, deya. Aslo xavotir olma. Sen buni birozdan so'ng unutib yuborasan. Chunki men buni uddasidan chiqaman. Seni yo'ldan urish uchun birinchi qiladigan ishim bu seni haq dindan qaytarish, dindan uzoqlashtirish bo'ladi. Seni imkon qadar yaxshi insonlarga, solih, mu'min insonlarga qo'shmaslikka harakat qilaman. Seni ko'zingga shunday bir ko'zoynakni taqib qo'yamanki, natijada oq va qorani ajrata olmay qolasan. Yaxshi senga yomon, yomon esa yaxshi bo'lib ko'rinadi. Allohdan qo'rqib, farzlarini vaqtida bajaradigan solih insonlarni ko'zingga shunday bir balodek ko'rsatamanki, sen ulardan nafratlanib qolasan. Ha. Xuddi shunday bo'ladi. Lekin men bu bilan kifoyalanibgina qolmayman. Agar ular adashib gunoh qilib qo'ysalar, ko'zingga shunday bir kattagina qilib ko'rsatamanki va quloqingga pichirlayman. Namoz o'qib turib shunday ishlarni qilgandan ko'ra namoz o'qimasdan yaxshi inson bo'lgan yaxshi.
Men seni dunyoga band qilib qo'yaman. O'yin, kulgu, aysh, ishrat barchasini seni ko'zingni quvontiradigan qilib ko'rsataman. Ha, gunoh ishlarining barchasi senga lazzat bo'lib tuyuladi. Dunyoni ko'zingga shu qadar ko'rsatamanki, sen unga intiladigan, usiz yasha olmaydigan bo'lasan. Uy joy, mol davlat, mashina, shularga intilib, o'zligingdan ayirib qo'yaman. Ha, men bularning barchasida senga yordam beraman. Aroq, qimor, haromdan lazzat oladigan qilib qo'yaman. O'tgan barcha ummatlarni men yo'ldan ozdirganman. Seni ham shular qatoriga kiritib qo'yaman. Ha, nasroniylarni oddiy bir tayoqdan yasalgan choqqa ibodat qiladigan qildim. Yahudiylarni esa buzoqchaga, ajdodlar ruhiga sig'inadigan qilib qo'ydim. Ha, hozirda ularning soni kundan-kunga ortib bormoqda. Ammo ularning orasida menga eng sevimlilari kim bilasanmi? Hech qaysi bir dinga e'tiqod qilmaydiganlar. Ateistlar. Seni ham asta-sekin shu darajaga yetkazaman. Buning uchun menga turli har bir usullar kerak bo'ladi. Kel, shulardan biri bilan seni tanishtiraman. Men seni gunoh qilishga majbur qilaman. Gunohlaring ortganidan so'ng esa men senga gunohdan biroz dard berib qo'yaman. Axir gunoh ishlarining bariga men hukmronman. Sen biroz darddan azob chekasan va men senga quloqingga pichirlab senga munchoq kerak. Yomon bir ko'zlardan, nazardan saqlaydigan munchoq kerak deyman. Va senga o'sha munchoqni beraman va shu onda darddan seni xalos qilaman. Natijada sen dardingga shifoni Allohdan emas, munchoqdan qidiradigan bo'lasan. Asta-sekin munchoqlarni haykallarga, o'leksa bir harom hayvonlarning tirnoqlariga almashtiraman. Asta-sekin sening qalbingga qora nurni kiritaman va bu nur qabrga borguningcha kattalashib boraveradi. Agar sen bularning barchasiga bo'yin egmasang, mening rejalarimni sindiraversang, men bundan aslo xafa bo'lmayman. Ha, balkim sen Allohdan qo'rqarsan, balkim sen solihlikka intilarsan, farzlaringni vaqtida bajararsan, lekin bu ham meni tashvishga solmaydi. Men asta-sekin o'z makr-xilalarimni ishga solaman va shu o'rinda shuni eslatib ham o'taman. Men farzdan qaytgan, Allohdan qo'rqmay qo'ygan bandaning ketidan bir dona shayton qo'yaman. Shayton vachchamning vazifasi esa seni kundalik farzlardan to'sib turish. Qolgani menga qiziq emas. Solih, mu'minlikka intilayotgan bandalarning ketiga esa 40 nafar shayton vachchalarimni qo'yaman. Tun kun uning ketidan qolmay, uni haq yo'ldan adashtirishga ularni buyuraman. Ha, orangizda shayton vachchalarimga ham bo'yin egmaydiganlar bor. Ular bilan shaxsan o'zim shug'ullanaman. Ular bilan qiladiganim esa birinchi o'rinda salovatdan ayiraman. Asta-sekin Allohning zikridan ularni qo'yaman. Ularga shirin-shirin xayollarni beraman. Ularga uy-joy, rozg'or degan tushunchalarni tun-u kun yodga solib turaman. Asta-sekin sen charchayapsan. Quvvating ketmoqda. Nafl ibodatlarini biroz qo'yib tur. Axir farzni bajarsang bo'ldi-ku. Bu mening eng sevimli gaplarim. Ha, seni asta-sekin nafldan ayiraman. Asta-sekin seni g'aflat botqog'iga botirib boraman va borgan sari sunnat amallarda ham seni qaytaraman. Bora-bora seni ixlossiz inson qilib qo'yaman va oxir-oqibat senga aytaman. Hattoki namoz o'qiyotganingda ham ixlos bilan o'qmayapsan. Balkim biroz muddatdan so'ng o'qib ko'rarsan. Ungacha musibatlaringdan, mushkullaringdan xalos bo'larding, rozg'oringni eplab olarding. Aynan shu gapimga bo'yin eggan insonning keyin barcha namozlarida xayolini har tomoniga buraveraman. Umuman eslamaydigan, umuman qayg'urmaydigan voqealarni xayoliga joylab qo'yaman. Nima qilib bo'lsa-da, ularni bu yo'ldan qaytaraman. Men aslo chekinmayman. Qiyomatgacha mening muhlatim bor. Qiyomatga esa oz qoldi. Sizlar esa ko'pchiliksiz. Sizlarning barchangizni o'zim bilan olib ketishim lozim. Sizlarni johiliyatdan iymonga qarab qadam qo'yishingizga aslo jin qarab tura olmayman. Hey, ko'zingni och. 5 mahal namozni qanday o'qiysan? Bo'lmaydi.
ertalab turish qiyin, kunduzi ishda bo'lasan, vaqting bo'lmaydi, o'qishing lozim, kechqurun charchab kelasan, xuftonni ham o'qiy olmaysan. Birozgina dam ol deyman. Ha, siz musulmonlarning muqaddas kitobingiz Qur'on, lekin meni ham o'zimning kitobim bor. Ko'pchiligingiz Qur'onni aslo bilmaysiz, lekin mening kitobimni yoddan bilasiz. U qaysi kitob deysizmi? Ha. U iflos, g'araz so'zlardan iborat so'kinishlar majmui. Siz buni har kuni ishlatasiz. Siz har kuni meni o'zingizga yaqin olasiz va men asta-sekin sizlarga egalik qilaman. Mening kitobimdagi gaplar sizning qon-qoningizga singib ketgan. Ulardan biri qalbda bo'lsa bo'ldi-da, namozning keragi yo'q. Ey nodon, qalbingda zarracha iymon bo'lganida bu gapni aytmas eding. Ammo men senga buni eslatmayman. Men indamayman. Chunki men bundan baxtiyor bo'laman. Undan keyin nafaqaga chiqqanimda o'qirman. Ungacha oilamni but qilishim kerak, ro'zg'orimni, uy-joyimni tiklashim, to'y qilishim kerak. Undan keyingi gapim ilm farzdan ustun degan gapni quloqlaringda tinmay jaranglatadigan qilib qo'yaman. Sen aslo mohiyatiga yetib bormaysan. Farzlardan hech narsa ustun bo'lmagan. Mening eng sevimli gapim qaysi biri, bilasanmi? Sen buni ko'p takrorlagansan. Bu benamozlikda ham yaxshi inson bo'lish mumkin. Insonning o'ziga bog'liq. Ha, aynan shu so'zlarni senga yod qilib qo'yaman. Ayrimlaringizni shunaqangi bir jirkanch gunohlarga boshlayman va quloqiga asta-sekin niqobingni taqib ol, ko'chada seni hamma yaxshi inson deb o'ylasin deyman. Va mening aytganim bo'ladi. Shunda iymon tomon qadam qo'ymoqchi bo'lgan insonlarga buni ochiq yuzini ko'rsatib beraman va natijada sizlar aytasiz, hijob o'rab qilib yurgan ishini qarang. Men hijobsiz ham unday ishlarni qilmayman. Yaxshisi o'zligimcha qolganim afzal. Ha. Menga uyqu, g'aflat, charchoq degan so'zlar begona. To'g'ri, men va mening shayton vachchalarimning imkoniyatlarimiz Ramazon oyida cheklanadi. Ana o'shanda barchangiz roza tutasiz. Namoz o'qiganingiz ham, o'qimaganingiz ham, yaxshingiz ham, yomoningiz ham. Bu menga juda ham aziyat beradi, bu menga juda ham istirob beradi. Ammo barcha narsaning nihoyasi bor. Ramazon oyining ham 31-chi kun kelishi bilan men 30 kunlik qilmagan gunohlaringizni undanda ko'paytirib sizlarni qilishga majbur qilaman. Men buning uchun barcha hiyla va makrlarimni ishga solaman. Men sizlarni yo'ldan urish uchun oldingizdan, orqangizdan, chap va o'ng tomoningizdan kelaman. Qo'l oyoqlaringizni gunohdan, ko'zlaringizni esa nomahramlardan, tanangizni esa shahvatdan uzilmaydigan qilib qo'yaman. To'g'ri, orangizda tavba qilmoqchi bo'lganlar ham topiladi. Tavba qilsangiz Alloh barcha gunohlaringizni kechirib yuboradi. Ammo men tavba qilishingizga ham yo'l qo'ymayman. Shuncha gunohlarni qilding, Alloh seni kechiradi deb o'ylaysanmi? Yo'q, bundan ortiq gunohlar bo'lmaydi. Yaxshisi avvalgi holatingda qolaver. Foydasi yo'q, shuncha gunohlarni yuva olmaysan. Endi vaqt yetmaydi deya sizlarni noumid qilaman. Ha, men sizlarni haq yo'ldan ozdirish uchun barcha makr hiylalarimni tun kun, har on, har soniya, har nafas ishga solaman. Qiyomatgacha bo'ladigan kurashda men albatta g'alaba qozonaman. Barchangizni o'zim bilan do'zoxga olib ketaman. Barchangizni. Oxiri nima bo'lar ekan deya qiziqayapsizmi? Men buni ham sizlarga aytaman. Do'zox, jahannam, azob. Barchangiz men bilan azob chekayapsiz. Ammo ayrimlaringiz mendan-da chuqurroqda, ayrimlaringiz mendan-da battar joylarda azob chekasiz. Men bilan azoblarni baham ko'rasiz. Ha. Barchangiz shunga loyiqsiz, odam farzandlari. Barchangiz qiyomatda barchangizga hukm chiqarilgach, jahannam ahli mening oldimga kelib, sening makr hiylangli biz shu yerga kelib qoldik deysiz. Ha, shunday bo'ladi. Ana o'shanda meni sizlarga javobim ham tayyor. Meni aybdor qilmanglar.
Men mavjudotlar orasida eng go'zali bo'lsam-da Allohga qarshi qilib, ularning orasida eng jirkanchi, eng xunugiga aylandim. Bunga siz aybdorsiz. Lekin bugun jahannamga kelishingizda meni zarracha aybim yo'q. Nima uchun deysizmi? Chunki Alloh taolo sizga namozni farz qildi, buyurdi. Men esa shunchaki o'qimagin dedim. Alloh taolo sizlarga ro'zani, Ramazon oyi ro'zasini buyurdi, farz qildi. Men esa shunchaki ro'za tutmagin, och qolasan dedim. U buyurdi, men esa taklif qildim. Sizlar esa uning buyrug'iga emas, mening maslahatimga, mening taklifimga itoat qildingiz. Bugun esa jahannamga tushishingizda meni zarracha ayblamang. Aybni o'zingizdan qidiring. Lekin bugun uning foydasi ham bo'lmaydi. Chunki hukm chiqarildi, barchamizning borar yerimiz bir joyda. Barchangizni o'zim bilan olib ketaman. Bu sinovli dunyoda men hech qaysi biringizni iymon yo'liga kirishingizga qo'ymayman. Men barchangizni o'zim bilan olib ketishim lozim. Thank you.